uyida kitobni shunaqa talashgan odamni ikkinchi uyi kutubxona bo'ladi. Mani bo'sh vaqtda dugonalarim kutubxonadan topardi. U kitobni mani yoshimga mosmi mosmasmi mani umuman qiziqtirmasdi. Men shu kitob o'qishim kerak. Odamdachi boshqalarga nisbatan shunaqa tuyg'u bo'lishi kerakki, men undan ko'proq o'qiyman. Men kitob o'qib o'zgaraman. Boshqa dugonalarim bilan farq qilishni xohlardim. Masalan, ular bo'sh vaqtida deylik, suhbatlashib, bir nima qilib o'tirsam, men kitob o'qib o'tirgim kelardi. Chunki kitoblar meni juda ham o'ziga qiziqtirib qo'yardi-da. Lekin maktabimiz kichkina bo'lgani bilan ichida juda ko'p kitoblar bo'lardi. O'sha kitoblarni olib o'qirdik. Men 9-sinfdan keyin 3 kilometr uzoqdagi maktabga o'qiganman-da. Meni hozir ham mana qo'shnilarim, sinfdoshlarim, o'sha ko'chadan o'tgan odamlar hozir ham ko'rsa, "Ha, kitobchi qiz" deydi. Maktabga borguncha kitobni olardim. O'zim ketib qolgan joyimni olib, men yo'lga qarab olardim. Yo'lni bilamiz, qayerda unga chuqur qarab, ular hamma sinfdoshlarim gaplashib ketsa, men kitobni olib, bunday ko'zim bilan yo'lga qarab, maktab 3 kilometr o'qib borardim. Yana maktabdan chiqqandan keyin qachon dars tugaydiki, men shu kitobimni kelgan joydan davom ettiraman deb, yana qaytishda 3 kilometrga yana kitobni olib, men shunaqa ushlab, uni o'qib qaytardim. Keyin kattalar aytardiki, ko'zing charchab qoladi, nimaga bunaqa o'qiysan? Endi yoshligida odam sog'liqni o'ylamaydi. Lekin men shunaqa kitob o'qish bilan vaqt o'tkazardik. O'tkir Vashington deyarli hamma kitoblar, dunyoning ishlari, jimjitlik, Said Ahmadniki, Abdulla Qahhorning hikoyalari, Odil Yoqubovning Diyonatini, Ulug'bek xazinasini, Muqaddas qanchalar mashhur bo'lgan. Juda ko'p kitoblarda mana shu yo'lda o'qirdik. Dostonlarni o'qishni yaxshi ko'rardim. O'qigandan keyin xirgoyi qilib yurishni yaxshi ko'rardim.